o'z ishini mutaxassislari rentgen qilishni boshlashdi. Imijimni o'zgartirmoqchiman. Yuzlari yomon deb ayta olmayman, pigment dog'lari bor. O'zlarini kiyinish uslublariga egalam. Sochlari o'zi juda ham yaxshi ekan, lekin ancha bo'lgan, bo'yalganiki, ancha chiqib ketgan ranglari. Assalomu alaykum, yaxshilar. Bugun boshqachasiz ko'rsatuvini studiyada boshqacha bo'lgan mutaxassislar bilan birgalikda boshlaymiz. Safimizdagi yangi kosmetologlarimizdan bir necha bor sinashga ham ulgurdik. Dilshodaxon Zulfikariyeva, xush kelibsiz. Doimiy stilistlarimizdan Shohsanam Ahmedova. Alaykum assalom. Hamda doimiy dizaynerlarimizdan Shahloxon Muralimovalar tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum. Assalom. Qizlar yana bir kere assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Qimmatli bo'lsa-da vaqtingizni ajratib kimgadir savob qilish uchun, kimgadir mehr ulashish uchun, kimnidir bugun boshqacha qilish uchun kelganingiz uchun sizlarga alohida rahmat. Umuman olganda, ayollik baxti deganda nimani tushunasiz, Shahloxon? Ayol kishining baxti, meni o'ylashimcha, birinchi o'rinda bu oila. Keyin farzandlari borligi, yaxshi ko'rgan kasbi. Eng asosiysi oilasini tinchligi. Bu eng oliy vaqtlardan biri bo'lsa kerak menimcha. Oila tinch bo'lsa, men o'ylaymanki, hamma narsa joy-joyida bo'ladi. Ana o'shanda ayol kishi ham baxtli bo'ladi. Gullab yashnaveradi, go'zallashaveradi, to'g'rimi? Albatta. Har kuni boshqacha bo'lishga harakat qiladi. Eng asosiysi tinchlik, ishonch va baxt hukmron tursa. Shaxsan ham siz nima deb o'ylaysiz? Yosh kelinchaklarimizdan birisiz, men bilaman. Mana ayolni baxti deganda nimani tushunasiz? Qaynonani tushunadilar. Qaynona bilan tinchlikda yashaganim uchun o'zimni. Menga shu o'zi yetadi. Ertalab vaqtida uyg'onib, masalan, kishi ko'p aytaman-da. Mana bularni gaplariga qo'shilaman. Ayollik baxtida eng kerakligi tinchlik. Inson bir-birini tushunib yashasa, har doim yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Keyin ayol kishi o'ziga qarab yurganda baribir baxtli bo'ladi. Albatta. Shuning uchun ayollarga maslahatim ham har doim chiroyli bo'lib, o'ziga qarab, hech qachon o'zidan vaqt ayamasdan, qizg'anmasdan o'zini baxtli qilish kerak deb o'ylayman. Mana ko'rdinglarmi, hurmatli ayollar, yosh kelinlarimizdan qanday chiroyli fikrlar chiqyapti. Qanday vaziyat bo'lishdan qat'iy nazar, qanday holat bo'lishdan qat'iy nazar, mayli ma'lum bir miqdorda tinchlik bo'lmasa ham, lekin mana shu jarayonni ham go'zallik bilan, tabassum bilan, o'ziga boshqacha aro berish bilan ham yengib o'tish mumkin ekan. Chunki kayfiyat bo'lmasa, chuqun holatda yursa, atrofdagilarga ham bu salbiy ta'sir ko'rsatadi. Men qanaqa holat bo'lishdan qat'iy nazar, ayol xuddi har qanday vaziyatdan kuch topa olib, chunki biz kuchlimiz ayollar. Kuch topa olib, o'ziga aro berib, boshqacha kayfiyat ulashsa, menimcha har qanday qahri qattiq inson ham yumshab ketsa kerak, to'g'rimi? Dilshodaxon, ayolni baxti deganda siz nimani tushunasiz? Bular aytib o'tishganda, tinchlik, farzandlarni sog'lom, sog'ligi. Ota-onalarimizni yonimizda bo'lishligi. Hozir kimdir aytarmikan shuni dedim. To'g'ri, har biringizning fikringizda jon bor, har biringizning gapingizga qo'shilaman. Umumiy olganda mana shuni barchasi bu ayollik baxti va yana bir oliy baxtlardan biri bu sevilish. Turmush o'rtog'ini sizga bo'lgan muhabbati, sizni unga bo'lgan muhabbatingiz bu ham eng oliy kerakli baxtlardan biri. Va bugungi qahramonimiz ham mana shunaqa ayollik baxtiga ega bo'lsalar ajab emas. Kelinglar, ularni suhbatlariga birgalikda quloq tutamiz. Marhamat. Ko'rsatuvga kelishdan maqsad kundalik o'zimni chiroyligimni ko'rsatish. Imijimni o'zgartirmoqchiman. Kosmetologga murojaat qilmaganman, qo'rqaman. Bu ko'rsatuvni har doim ko'rib boraman, mutaxassislarga ishonaman, ko'rganman ularni imijini yaratirganini, qilarini. Endi ularga professionallik anaqasi yaxshi. O'shanga o'zimni ishonib anaqa topshirmoqchiman. Menga kosmetolog zarur. Ko'rsatuvdan keyin o'zimni boshqacha ko'rinishda tasavvur qilaman. Nafis, betakror. Navbatdagi qahramonini qarshi olamiz. Xolisxon Karimova, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xolisxon, studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kutib qo'ymadikmi? Yo'q.
Kayfiyatingiz a'lomi? Yaxshi. Har doimgidek o'z ishini mutaxassislari rentgen qilishni boshlashdi. Qahramonimizni gap bo'lishi mumkin emas. 26 yoshdaman dedingiz. Uy bekasiman. 2 nafar farzandim bor. O'zim o'zgarishimni ko'rish maqsadida keldim. Qanchalar ko'rsatuvimizni doimiy ravishda kuzatib borasiz? Yoki kimdir sababchi bo'ldimi tashrif buyurishingizga? Yo'q, har safar ko'rib boraman, kuzatib boraman. Va o'zgarishlarni ko'rib, mana bir boshqacha bo'lib ko'rsammi ekan dedingiz, anketa to'ldirdingiz va qarabsizki, bugun studiyamizda o'tiribsiz. Umumiy maqsadlardan biri shunchaki o'zgarishmi yoki biron bir doimiy foydalanib yuradigan imij yaratishmi maqsadingiz? Doimiy imij yaratib, o'zimni boshqacha bo'lib yurish maqsadi. O'zi kosmetologlarga, stilistlarga yoki dizaynerlarga murojaat qilib turasizmi? Yo'q. O'zim uy sharoitida o'zimga sal qarab ona qilaman. Uy sharoitida niqoblar. Lekin hozir borib ko'rmaganman kosmetolog ona qilay. Aha, hozir e'tibor beryapman. Mana kosmetologimizdan aytsalar kerak, yuzlari 2 nafar farzandni onasi uchun juda ham a'lo, ideal darajada bo'lsa, ajabmasa, marhamat. Bo'ladi, o'zi ayol kishi tug'gandan keyin yuziga dog' tushishi mumkin. Achinlari yo'q, lekin yuzlari yomon deb ayta olmayman, pigment dog'lari bor. Buni ketkisi bo'ladi oldini olib. Uy sharoitida har xil vitaminlarga moyil niqoblar bilan parvarish qilib tursangiz bo'ladi. Muolaja davomida yuzlarini parvarish qilamiz. Oxirida va inobatga olasiz, birinchi kosmetolog bo'lasiz hayotlaringizdagi. Xudo xohlasa va doimiy bo'lib qolasiz degan umiddaman. Sochlari o'zi juda ham yaxshi ekan, strukturasi o'zi jilolanib turibdi, tabiiy jilolanib turibdi. Sochlarini bo'yamaslikni maslahat beraman. Yo'q, o'zi ko'rinib turibdi sochlarini bo'yaganlari, lekin ancha bo'lgan, bo'yilganiki, ancha chiqib ketgan ranglari. Cho'lkalarini o'stirib olish maslahat bergan bo'lardim, chunki peshonalari kichkina, yuzlarini ochganlari ko'proq o'zlariga yarashadi. Yuzlari juda ham yaxshi, makiyaji ham, makeup qanaqa makeup qilsalar ham hammasi yarashadi. To'q ranglar ham, och ranglar ham hammasi yarashadi. Chinali, demak, bugun ideal darajadagi obrazni sizdan kutib qolamiz. Shahloxon, qahramonimiz Xolisxon bilan birgalikda garderob yoniga taklif qilaman. Xolisxonni ko'ngillarini ko'rdim. Deyarli kamchilik yo'q, hammasi joy-joyida. Ko'ngillarini hammasi yaxshi. O'zining kiyinish uslublariga egalar. O'zlarini kiyinish uslublariga egalar. Va bugun ularga qanday rangdagi, qanday yorqin obrazni yaratib berish bir. Hozir bularga qanaqa ko'yni yaratishi hali bitta qarorga kelmadim. Ish jarayonida ko'ramiz. Ko'ramiz. Shahloxon, 26 yashar yosh onamiz, yosh ayol uchun menimcha garderobdagi ranglar juda ham to'qlik qilmaydi, mana nima deb o'ylaysiz? Sal to'qlik qiladi, to'g'ri gapingiz. Menimcha bular faqat uydan to'q rang kiyimlarni olib kelganlar shekilli, to'g'rimi? Nega boshqa ranglar? Kiyaman, boshqa rang. Hali kiyib ko'rmaganman. Nima uchun to'q rang kiyasiz faqat? Sabab? Yo'q, o'zimga yoqadi shunaqa. Chunki qad qomatingiz joyida, unaqa semiz emas, siz to'q kiyib bekitadigan darajada. Yoki to'q ranglarni shunchaki yaxshi ko'rasizmi? O'zim yaxshi ko'rganim uchun shunaqa ranglarni. Shunaqa yoki boshqa ranglardan cho'chiysizmi? Odamga tez tashlanib qolmasligi uchun o'zimni sal ocharkanlar deb aytaman. Chinarli. Shahloxon, inobatga olasiz. Men bularni podiumda to'q rangli kiyimda ko'rishni xohlamas edim. Yorqinroq rangda. Harakat qilamiz, a? Albatta. Demak, go'zallik sari doimgidek gapim, olg'a harakatni boshlaymiz. Xolisxon, tayyormisiz? Tayyorman. Bugun kun davomida bilasiz-a, deyarli bir kuningiz kerak bo'ladi bizga. Ko'rsatuv ijodkorlari bilan, ko'rsatuv mutaxassislari bilan ishlashga va kechqurun podiumda ko'rishamiz siz bilan. Mutlaqo boshqacha bo'lgan, boshqacha kayfiyatda bo'lgan Xolisxon bilan ko'rishguncha barchaga omad. Assalomu alaykum Shahlopa. Men keldim. Keling Xolisxon, yaxshi keldingizmi? Sizni kutib turdim. O'lchamlaringizni olaylik, keyin ish boshlaymiz. Keling.
Shahlo Miralimova mahoratli modelyer dizayner. Asli mutaxassisligi pedagog bo'lsa ham, qiziqishi va qobiliyati sababli dizaynerlik sohasiga kirib kelgan. Qo'li gul va chaqqon dizaynerlardan. Toshkent hunarmandlar uyushmasi a'zosi, ko'pgina festivallar qatnashchisi. Ulchamlar izoldim va sizni keyingi mutaxassisga kuzatib qo'yaman. Rahmat. Yaxshi boring. Assalomu alaykum, keldingizmi? Yaxshimisiz? Keling, sizni kutayotdim. Endi muolajalarni boshlaymiz. Dilshoda Zulfikariyeva, mahoratli kosmetolog. Nufuzli kosmetologiya akademiyalaridan birining bitiruvchisi. Malakali kosmetolog Sevara Abdullayevaning shogirdi. O'z kasbini sevadi. O'z ustida ishlab charchamaydi. Chet el, xalqaro akademiyalarida malaka oshirish niyatida. Xolisxon bo'ldi, endi muolajalarimizni boshlaymiz. Sizga muolajalarni pigment dog'laringiz juda ham ko'p. Shunga maskalardan foydalanib, bularni ochartirishga hamda dermaga kirgizib, dog'laringizni yo'qotishga yordam beradi bu ancha. Tayyormisiz? Tayyor. Bu malachko makiyajlaringizni yuvib tozalab beradi. Ko'zingizni ochmaysiz. Endi yuzingizni gel bilan yuvib olamiz.
ichkarisi yuvib tozalab oldik. Endi dog'larga qarshi pigment svetka bilan ishlaymiz. Bu pigment svetkamiz dog'larni chuqur tozalab, yo'qotib beradi. Mesoterapiyaning o'rnini bosadi. Dog'laringiz ancha ochariq. Yuzlaringiz tinglashishga yordam beradi. Buni uy sharoitida bemalol xarid qilib, foydalanib ishlatsangiz bo'ladi. Svetkamizni surib oldik. Endi bu dermaga kirib, chuqur singishi uchun alginatli maskamizni, niqobimizni yuzasiga qo'ya olamiz. Endi niqobimizni surishni boshlaymiz. Bu alginatli maska yuzingizga surgan svetkamizni dermaga kirgizib, pigment dog'laringizga chuqur kirgizib, dog'laringizni oqartirishga yordam beradi. Ham bu oqartirib beradi yuzingizni. Menda bu niqobimiz 10-15 minut turadi. Ana endi vaqt bo'ldi. 15 minut o'tdi. Endi buni niqobga olib tashlaymiz. Endi yuzlaringizni tozalab olamiz. Yuzingizga quyoshdan saqlovchi SPF suramiz. SPF surib oldik. Endi tayyorsiz keyingi mutaxassisimizni oldalariga bemalol ketsangiz bo'ladi. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Keling, ishimizni boshlaymiz. Shohsanam Ahmedova, mahoratli stilist-vizajist.
Toshkent Design kollejida sartaroshlik va dekorativ kosmetika ustasi yo'nalishida o'qigan. O'zbekistondagi malakali stilist vizajistlardan mahorat darslarini olgan. O'z kasbini sevadi va yangiliklar yaratishda charchamaydi. Xolisxon, sochingiz noto'g'ri kesilgan ekan. Sochingiz formasini to'g'rilab, bugun sizga boshqacha obraz yaratamiz. Ishni boshingiz yuvishdan boshlaymiz. Ishimizni ham tugatib oldik. Endi natijasini studiyada ko'ramiz. Bugun hayotingizga hech qachon qaytib kelmaydi. Shunday ekan, bugungi ko'rsatuvimizning mutaxassislari ham bugungi qahramonimizga kun davomida astoydil mehr berib, ularning boshqacha bo'lishlariga harakat qilishgan. Menimcha barchamizga qiziq, bugungi qahramonimiz qanaqa darajada o'zgaribdilar. Podiumga taklif qilsam bo'ladi? Bo'ladi. Marhamat. Azizlar, siz tayyormisiz bugungi qahramonimizni qarshi olishga? Agar tayyor bo'lsangiz, ularni podiumga taklif qilamiz. Bugun boshqachasiz ko'rsatuvning navbatdagi malikasi Karimova Xolisxon. Marhamat. Oldim bormaganman. Endi birinchi marta borishim. Natijasini ko'rib o'zim lol qoldim. Siz zo'r chiqdi, yoqdi menga. Kelganlarda yuzlari charchoq holatiga kelgan. Charchoq hamda uyqusizlik, hamda pigment dog'lar kuchaygan. Shuni hisobiga biz pigment dog'larga qarshi niqoblar bilan ishladik. Kosmetologimizdan oldilaridan chiqib yonimga kelganlarda yuzlari juda ham yaxshi edi. Bundan oldin yuzlariga ahamiyat bermagan edim, lekin makiyaj qilayotganda qiynalmadim. Xolisxon, nimalarni his qildingiz hozir mana shu pozimdan yurib o'tayotgan paytingizda? Ayta olasizmi? Bilmayman, hayajonlanib aytolmayman. Aytoring, nega bemalol? Yashirmang bugun hayajonlarni, bunga haqlisiz bugun. Hayajondaman, qanaqa bo'lishini qiziqib ketyapman. Sabringiz chidamayapti? Yo'q. O'z umuman olganda bugungi kuningiz qanaqa o'tdi? Zo'r o'tdi. Mutaxassislar nimalar qilishdi? Ko'rsatuvni so'ngida bilasizlar, garderobdan olamanmi kiyimni yoki o'zim tikib beramanmi degandingiz, tarif bering libosingizga. Bularni kiyimlardan olmadik. Ularni ranglari smugli edi. Ranglariga ham mos tushdi. Yuzlarini rangiga va sochlariga ham bu rang juda ham mos tushardi. O'shaning uchun shu rangdan foydalandik. Va hozir ko'zini berlarga tesma berib o'tdik. Bu hozirgi urfda, shuning uchun berlarga ham ko'zi matosidan urg'u berdik. Ko'ylagimga kelsak, ko'ylagim yaxshi, o'zimga mos, chiroyli, skromniy. Hozirgi modada. Va albatta yana o'zingiz tikib berdingiz. Garderobdan hech narsa olmadingiz, a? Yo'q, olmadik. Garderobdan o'zimizga yangitdan ko'ylak yaratdik.
menimcha qahramonimizga hozir juda ham yoqadilar. Baribir kiyayotganlarda o'zlari ham e'tibor berganlar, lekin oynada ko'rish boshqacha bo'ladi. Stilistimiz bilan Shohsanamxon bilan atiga gaplashmayapman. Hozir birozdan so'nga olib turaman sizga bo'lgan savollarni. Xolisxon, tayyormisiz? Tayyorman. Bugun mutlaqo o'zgacha bo'lgan. Bugun boshqachasiz ko'rsatuvining ko'zgu qarshisida. Ko'rishga o'zingizni tayyormisiz? Tayyorman. Agar tayyor bo'lsangiz, qani yurib boringchi. Marhamat. Xolisxon. Mutaxassislar tayyor. Teletomoshabinlarimiz shu boshlovchi kamroq gapirib tezroq oynani ochsin deyishyapti. Hatto operatorlarimiz ham mana imlashyapti, men sezyapman. Lekin o'zingizdan eshitmoqchiman, siz tayyormisiz? Tayyorman. Hammasi joyida. Joyida. Bugun haqiqatdan ham boshqachasiz. Ishonmayman gapingizga demoqchimisiz? Bunaqa 100% o'zgarishi mumkin emas demoqchisiz, ha? Endi amalda ko'rmoqchimisiz? Amalda ko'rmoqchiman. 1 2 2 yarim chorakam bo'ladi. 3 Xo'sh. Yoqdimi? Yoqdi. Oynaga qarang. Men tushunyapman, nimaga mazza qilib kula olmayaptilar. Uzrli. Kuluring, shizqimaydi. Yig'lamang. Qizlar, nima qilib qo'ydinglar? Nimaga yig'layaptilar? To'polarni boshlaymi hozir? Men sezyapman bu quvonch yoshlari. Keling meni yonimga. Shunaqa chiroyli pardoz. Pardozga rahmingiz kelsin, loqal. Keyin yig'lab olasiz, hali chunki oldinda chiroyli fotosessiyalar bor, yana o'zaro suhbatlar bor. Bugun lekin rostdan ham boshqachasiz. O'zingiz ham sezdingiz. Boshqacha. Rostdanmi? Rostdan. Kutganmidingiz shunaqa o'zgarishingizni? Yo'q. Yo'qda? Yo'qda. Umuman olganda, mana shu yangi farzandlaringizni tashab bo'lsa-da, bugungi kuningizni bir kungina bo'lsa ham o'zingizga ajratganingiz uchun, bugun boshqachasiz ko'rsatuviga kelganingiz uchun, qolaversa mana shu mo'jiza yaratuvchilarimizning qo'llariga o'zingizni kun davomida ishonib topshirganingizga pushaymon emasmisiz? Yo'q. Ishonchingizni oqladikmi? Boshqacha gaplaringiz bor-a mutaxassislarga? Marhamat. Shaxsan juda ham xursandman. Rahmat. Shunchalik darajada o'zgaraman deb o'ylamadim. Shuncha sabrim yaxshi, zo'r gapiraman. Sabr qilganimga yarasha demoqchilar, ana ortig'i bilan demoqchilar. Gapiring. Qaramay. E'tibor beryapsizlarmi? O'zlarini sabrlariga ham qo'yilyaptilar. Chunki shunaqa qaragilarimki baribir qaramadim demoqchilar. Ko'rdingizmi, agar qarab qo'yganingizda hozir shunaqa emotsiya chiqmas ichingizdan. Shunaqa yoshlar ham to'kilmasdi, bilasizmi? Bugun baxtlisiz, ha? Baxtliman. Rahmat sizga ham, kattakon. Stilistga borganimizda oynaga qarash mumkin emas ekan. O'zimni sabrimni sinab, o'zimni qildim, stilistga topshirdim. Keyin natijasini kelib ko'rdim. Menga rosa yoqdi. O'zimni tanimadim, hattoki qizlarim ham tanimadi. Mani ko'rib yig'lashdi. Sochlarini kesdik. Bundan oldingi kesilgan sochlarini formasini ko'rdim, noto'g'ri kesilgan ekan. Sochlarini formasini to'g'rilab kesdik, boshqatdan bo'yamadik sochlarini, chunki sochlarini o'zlarining sochlarining rangi juda ham chiroyli edi. Sochimni formaga keltiraman dedilar, qarshilik qilmadim. Ularga ishondim. Ishonganim natijasi zo'r chiqdi. Men o'ylashimcha, sochlarining rangi, makiyajlari kiyimga juda ham mos tushgan. Bugun boshqachasi ko'rsatuvga chiqqanimdan afsusda emasman. O'zgarganim uchun hammaga rahmat. Xolisxon. Bugun men bemalol ayta olaman, dunyoni odami kelgan sizni quvonchingizga sherik bo'lish uchun va bugun boshqachasiz ko'rsatuvda Xolisxonimiz qanaqa darajada o'zgarganini ko'rish uchun oila a'zolaringiz tashrif berishgan. Ularni studiyamizga taklif qilamiz. Marhamat. Kelinglar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Sabrina. Tanidinglarmi? Tanidingizmi qizingizni? Qizim tanimayapti.
boshqacha bo'lib ketibdi murosdanam. Yoqdimi? Yoqdi. Oy jonim, bo'ldi, yig'lamasin, yig'lamasin. Kim menga? Tanimaganlardan hatto yig'lavordilar. Mana shu ayollik baxti, oilangizning muhabbati va nafosat sizni hech qachon tark etmasin. Har kuni, har onda boshqacha bo'lib yurishga harakat qiling, chunki bunga har biringiz haqlisiz. Hurmatli qo'ligul mutaxassislarimiz, kun davomida qilgan mehnatingiz uchun sizlarga katta rahmat aytmoqchiman. Sizlarni o'zaro suhbatlarga, sizlarni oilaviy suhbatlarga va chiroyli fotosessiyalarga taklif qilmoqchiman. Biz esa ko'rsatuvimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Marhamat. Azizlar, bugun boshqacha siz ko'rsatuvining ijodkorlari doimgidek o'z maqsadiga erishdi va biz bundan baxtiyormiz. Har biringiz har daqiqada, har onda boshqacha bo'lishga haqlisiz. Axir ayol bor joyda mo'jizalar sodir bo'laveradi. Ayol bor joyda hamisha go'zallik hukmron suradi. Azizlar, bugun boshqacha siz ko'rsatib o'z nihoyasiga yetyapti. Keyingi dasturlarimizda diydorlashgunimizgacha o'zingizni ehtiyot qiling. Maqsadimiz mutaxassislar bilan birgalikda ularni bugun boshqacha bo'lishlariga astoydil xizmat qilish. Besabrman, o'zimga e'tibor berishga sabrim yetmaydi. Ko'zlarini tikida ozgina ko'rib turibman charchoq holatini. Biz bu qizimizga ozgina milliylikni uyg'unlashtirilgan holatda surpriz qilamiz. Ko'zlari haqiqatan ham tabiiy chiroyli ekan, ayniqsa qosh ko'zlari. We'll be right back.